bismillah vassalotu vassallam ala rasulloh vaa ya'ni til ostiga qo'yiladigan tabletkalar juda ham bir e, kichik tabletkalar bular o'zi qo'yilganda so'lak bo'lib turib o'zi yo'q bo'lib ketadigan narsa allohu alam ya'ni bunda agarda qilmagani yaxshi bu ishni işte. agar endi bu kasalliklar jiddiy kasalliklar agar e, insult va yurak xuruji uchun qilinadigan narsalar bo'layotgan bo'lsa u tabletga juda ham kichik bo'lganligidan u ovqat yeyishlik ma'nosi degan narsa allohu alam bu yerda ko'rinmay ketadi ro'zani buzmaydi bu ro'zani buzmaydi lekin iloji boricha buni qilmagani yaxshiroq bo'ladi ammo agarda o'sha tabletkani agar, şey, agar hatto masalan ba'zi fiq kitoblarda masalan hidoyada aytilingan kunjutni degan kunjutni bir dona kunjutni yutib yuborsa bir dona kunjutni yutib yuborsa ro'zasi buziladi agar shu kunjutni chaynab yutsa ro'zasi buzilmaydi degan nima farqi bor deganda chunki kunjutni chaynagan paytda o'zi yutishga narsa qolmaydi yo'qilib ketadi degan yo'lda chaynalingandan keyin ammo butunlay yutsa nimadir kiradi og'zga ya'ni shuning uchun ham fuqaolar qarang bir daqiqa ajratishdedi hidoyada bir xonda marg'uloniy aytganlar shuni ya'ni bir dona kunjutni agar yutib oradigan bo'lsa ro'zasi buziladi agar chaynab yeydigan bo'lsa ro'zasi buzilmaydi degan allohu alam bu nimalarda ham bu juda tablitka kichkina til tiltakka qo'ygandan keyin o'zi u og'izda bir yo'qbo'lib ketayotgan narsa ya'ni u odamni tomog'idan ham o'tadi deb bo'lmaydi o'zi so'laklari bilan o'zi yana ham bilmayman qayerga ketadi u ya'ni bu ovqat yeydi deydigan ma'noda bo'lmaydi bu suv ichish y ovqat yeyish ma'nosida bo'lmaydi yana takror aytamizki iloji boricha bu narsadan saqlanish kerak ammo iloji bo'lmay qolsa ya'ni ro'zada mana shunaqangi tabletka kerak bo'lib qolsa allohu alam ya'ni bunda ish kengroq bo'lsa kerak